Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Avtochipda yana bir og'ir judolik desak ham bo'ladi. Nima guna deyapsan desangiz, hozir tushuntirib beraman. Xo'p, bizga bir oy oldin Samarqand viloyatini Tayloq tumanidan usta Behzodbek kelganlar. Bu ukamiz o'zi asli elektrik usta, elektrikchilikdan duvoda olgan, o'zi mustaqil ish qiladigan shogirdlari bor usta. Hozir bizga kelib, bu yigit polni kompyuter sistemasi, programma bosish, diagnostika, kalibrovka shunaqa ishlarni qildi. Hozir bu ukamiz Zinkar Master X2 apparatini sotib olgan. Behzodbek ukamiz. Ukaxon, kelganingizga bir oy bo'ldi. Kelganingizdan beri, xo'p, nima yangiliklar o'rgandingiz? Uka, oldin bilmagan narsalardan nimalar o'rgandingiz? Kelgan vaqtimga programma, diagnostikani bilmasdim. Hozirda GM mashinalari, inovarkalarni diagnostika qilishni o'rgandim, programma qilishni ham. Hozir mana bu Monza mashina kelgan. Bunga bo'layotgan muammo gaz pedali ko'rsatmay qolyapti. Gaz ko'tarmay mashina yurmay qolyapti. Hozir gaz pedalini ashibga chiqqan. Hozir endi buni ko'rib, diagnostika qilib, tuzatib beramiz, xudo xolasa. Xo'p, Behzodbek, shu apparatga qiziqqanlar bo'lsa, xo'p, shu avtochipga kelishni niyat qilib turganlar bo'lsa, kelishda tavsiya berasizmi? Kelib bir narsa o'rganish mumkinmi bu yerda? Ha, tavsiya beramiz. Mana biz ham keldik, bir oydan beri o'rganib, shega o'zimiz qilib o'rganib ketyapmiz. Hozir bemalol bitta mashinani kompyuter sistemasini olib o'zi chiqara olasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa, ko'rgan kelgancha qilib beramiz, chiqarib beramiz. Hurmatli kuzatuvchilar, xo'p, bizni bu sohaga qiziqqanlar bo'lsa, ustalar bo'lsa, yana yaxshi o'rganish oson bo'ladi, elektrik ustalar bo'lsa. Bilmaganlar bo'lsa ham o'rgatamiz inshaalloh, bemalol kela olasizlar. Pastda nomerlarimiz bor, apparatga, programmaga qiziqqanlar bo'lsa, xudo xolasa o'rgatib beramiz. Apparat olganlarga o'rgatish bekarga bo'ladi inshaalloh. Bundan tashqari gazga, benzinga proshivkalarimiz ham bor, o'zimizda hamma ishlar bitadi. Programmatorlar, skanmatiklar, kombilyator, xullas shu kompyuter sohasiga nima apparat kerak bo'lsa, inshaalloh hamma apparatlarni o'zimiz qilib beramiz, ofitsialni qilib ochib beramiz, xudo xolasa garantiyalari bilan qilib beramiz. Pastda nomerlar bor, qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Samarqandda Tayloq tumanida agar xizmat bo'ladigan bo'lsa, Behzodbek ukamizni nomerini ham yozib beramiz, bemalol xudo xolasa aloqaga chiqa olasizlar. Juda bir yaxshi mutaxassis bo'lib ketyapti inshaalloh.